Iya, tong otibdi, iya. Qayerdaman men? Nima bu? Iya, Joker? Shohriyar? Qayerdamiz biza? Bilmadim. Men uyim bor edi bu yerda. Qayerga kelib qoldik? Voy, Orolga kelib qolibmiz. Блядь, nima bu? Ey, yordam beringlar. Voy jonim. Oh my god. Yordam! Yordam. Qayerdamiz biza? Блядь. Yo'q. Yo, aytgancha WhatsApp do'stlar, sizlar bilan men Shahriyor va Joker do'stlar. Do'stlar, bilib turganingizdek biz kimsasiz orolga tushib qoldik va endi biz shu yerda 10 kun yashab qolishimiz kerak. Короче, bu yashab qolish выживаниеda men bilan birga Joker bo'ladi. Короче, unda bugungi videoni boshladik. Let's go. Короче, Joker. Bizani bu yoqqa kel, mana bunda sandiq bor ekan. Oh, bitta. Mayli, mana shularni olamiz. A. Kerakli narsalar. Keyin ikkita kartoshka bor ekan bu yerda. Kel, bu yerda ikki kartoshka bor va mana bu yerda 6 ta zombi go'sht qoldirdim senga. Taxtani chopib olaver sen. Короче, bu orol juda ham yomon ekan do'stlar. Uyimizga qaranglar yana bizni. Rasvo. Joker, mana shu sigirlarni biroz o'ldir, men toshga olay. Короче, выживаниеni boshlaylik, to'g'rimi? Hmm. Нормальный joydan olamiz toshni ham. Bular men ham och och nima qornim ochdi. I, бля, bitta zaharli chiqdi. Qanday omad. Bunaqangi omad hech kimda bo'lmasa kerak. Kimga Shahriyor omadlardan kerak bo'lsa, buyurtma qilsin. Yetkazib beramiz. Короче, rasvo bo'ldi, battar qorni ochdi. Tosh ham chiqishi qiyin-ku bu yerda. Voy бля. Короче, biza 10 kun shu yerda yashashimiz kerak, Joker. Buning uchun нормальный uy qurib olish kerak birinchi navbatda. Hozir birinchi kun mana. Hali qachon tugaydi bu Men kun? ovqat yig'yapman. Ha, ovqat yig'gin. Men tosh bilan pechka yasayman, короче. Mana bu zombi go'shtini tashlab yuboraverish kerak-da buni. Aytgancha, Joker, bizning YouTube kanalimizda 3000 obunachi bo'lganidan xabaring bormi? Ha. Buning uchun hammaga rahmat, to'g'rimi do'stlar, obuna bo'lgan va obuna bo'lishni davom etinglar do'stlar, tez orada keyin 4000 ta ham bo'lamiz. Короче, aytgancha do'stlar, men sizlardan har bir videoda so'rayman, videoga like bosinglar, like bosinglar deb. Nimaga do'stlar like bosmaysizlar? 3000 obunachimiz bor, lekin videolarimiz 500 ta ham like yig'mayapti do'stlar. Shuning uchun do'stlar, har bir videoga kamida 500 ta like to'plab beringlar. Iltimos, like bosganlarga oldindan rahmat, bosmaganlar bosib qo'yinglar. To'g'rimi, Joker? To'g'ri, to'g'ri. Короче, birinchi kun hali videoni sal to'xtatib turaveraylik. Короче, mana ovqatlar pishyapti, olaver Joker, senga qoldi. Sandiqda ham qo'ygandim. What? Senda to'rttasi bor. Короче, mayli. Oldingmi? Oldim. Давай endi sen Endi biroz ikki dona. daraxtga o'la, men yon atrofni aylanaman, balki bir shaxtami nimadir chiqib qolar. Uy, bular qorni ochyapti allaqachon. Bu yoqda nima bu? Men Qo'y. Sen daraxt topgin, uyni yangilash kerak. Bu ham kichik orolcha. Mana bu yerda nimadir. Shaxta bor ekan. Yaxshi bo'ldi. Lekin chuqur emas. Tugadi-da mana. Bu shaxta emas bu. Короче, chuqurlik desa ham bo'lar ekan buni. Давай ozgina daraxt chopib olaylik biz ham. Bu yoqda ham orol bor ekan. Keyin borib ko'ramiz u yerga ham. Короче, mana taxtalarni biroz chopib olamiz va короче, keyin uyni yangilash kerak endi. Barchasini to'rttalik taxtaga aylantirma, hali bunaqasidan ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Ha, kerak bo'lib qolishi mumkin. Sen o'zingga beraman. Mayli, mayli. Короче, temir ham topish kerak hali yer ostiga. O, mana bu yerda sigirlar bor ekan-ku. O, birinchi kun tugayapti aytgancha. Qanday yaxshi. Iya, nima qilyapti bular ikkisasi? Uyalmaysizlarmi? Yana ochiqlikda turibman. Bu yoqqa. Bechora. Mahki. Ma. Короче, ikkita sigir minus. 5 ta go'sht berdi ikkita sigirdan qanday? Короче, aytgancha novdalarni yig'ib chiq, novda tushgan bo'lsa, chunki daraxt tugayapti orolimizda. Bir dona oldi. Menda yo'q. Bu yoqqa maxga блядь. Qanaqa qochadi bular? 8 ta go'sht. Qanday ajoyib. Birinchi kunni o'tkazdik mana do'stlar. Oroldagi ilk kunimiz o'tdi. Menimcha bu video qismlarga ajraladi. O, mana bu yerda ham yana bitta sigir. Qanaqa, qanday bular? Yaxshi. Короче, mana bunda ikkita noda tushibdi, uchtami, qancha? Bu loy nimaga kerak? Mana bunday qilasizlar. Ikkita tepaga chiqasizlar, tayyor bo'ladi. Короче, mana birinchi kun tugadi va endi uxlasak ham bo'ladi, Joker. Birinchi kunni muvaffaqiyatli o'tkazdik va senga sovg'am bor. Mana. Короче, uxladik. Uxla. Birinchi kun o'tdi do'stlar, muvaffaqiyatli. Endi 9 kunimiz qoldi. 9 kundan keyin qutulamiz bu challengedanmi nima xullas, короче. Tong otmadi, mana uxlay. O, mana tez bekon iskop nima, короче. Mana. Короче, tong otdi va ikkinchi kun. Let's go. Men shaxtaga tushaman. Sen mana bu ovqatlarni pishirishni ilojini ko'r va mana bu nimalarni, mana bu daraxtlarni ekib chiq. Mana nodasini tashladim. Men esa yer ostiga ko'lab temir topib kelaman. Mana shu yerdan ketamiz. Блядь, atiga 8 ta temir topdim. Bu yoqda shaxta bor ekan. Shaxta rostdan. Haligi men ko'rgan emasmi? Yo'q, yo'q. Давай do'stlar, tepaga tez tez tez, shaxta kerak chunki bizga. Ichida enderman bor. Enderman? E, бля, bunisi xavfli. Qaramasak tegmaydi. Короче, 8 ta temir topgandim. Unda ne? Olma tushibdi mana bunda ikkita. Bu yoqdamisan? Bu yoqda shaxtani qanaqa qilib ko'rmadik biza? Ichida enderman bor. Hechqisi yo'q, qaramasak Bu yoqda tegmaydi. Creeper. Bu yoqda, o'ng yoqda kamonchi. Iye, бля. Qani ketdik. Enderman rostdan. Короче, ko'rinmayapti. Bizga ko'mir kerak. Ko'mirni endi sun'iy yasaymiz. Uyga borib sun'iy ko'mir yasaymiz endi. Boshqa ilojam yo'q. Uyimiz ham rasvo, oldida mana bunday o'rtoqlar qurilgan. Ovqatni olib tur. Qochib tur. O, yerini chiqmabsan. Ovqat bor ichida. Sandiqda. Ana shuni ol. Короче, 5 ta ko'mir yasaymiz. Pishguncha kutamiz endi. Ketdik, ketdik, portalga ketdik. E, nima ana u? Shaxtaga ketdik, Joker. Давай. To'xtab tur. Iye, endermenda qaranglar. Mana qara, tushgan joyda ko'mir turgan ekan va shaxta yo'q, davom etar ekan. Tushgan joyimizda ko'mir turgan ekan. Biz sun'iy yasab yuribmiz ko'mirni. Gap so'z yo'q. Senga mana Nima sun'iy ko'mirdan, iya, to'xta. Sun'iy ko'mirdan bitta va buni, короче, uyga borib keyin sen temirlarni pishiraman. Temirlar menda, ha. Ko'mirlarni olmaydi sen, men bu yoqqa tushib ko'raychi. Iye. Tugadi. To'xtachali bo'lishi kerak buni davomi. Hozir bo'lsa. Shundoq davom bo'lishi kerak buni. Men bilmayman, davomi chiqishi shart menga. Nega unday qisqa shaxtalar chiqyapti bu yerda? La'nati, chiq davomi. Bunaqa temir bermasdan tugatishlari mumkin emas. Rozi emasman, Xudoga soldim, короче. Ketdik bu yerdan. Yo'qmi ekan? Yo'q, umuman davom degan narsa yo'q. Давай. Короче, o'zi shaxtalar bizga qo'ygan ekan, короче, shuning uchun shaxtadan umid yo'q. Enderman bilan esa jang qilamiz. Mana g'alaba. Buni qumini esa men bu yerdan olgan aniq va buni bu yerga qo'yamiz. Короче, mayli, topgan temirlarni pishiraylik. Shunday qilib bu uyni yig'ishtirib buzib tashlaymizmi? Buzsak buzamiz. Ha, nimaga kerak ekan bu? O'zi nimalardan qurilgan bu uy? Kim tashlab ketdi bizni bu yerga? Yo'q qilamiz bu uyni. Kerak emas bu yerga bunaqa narsa. Yarimtalik bloklar ham bu buni orasida nima balo bu? Uy emas bu, aniq uy emas. Bizni kim tashlab ketdi? Bilmayman. Kecha kal bilan tashlashayotganimda o'zi bitta bolaga so'kuvdim. Menimcha o'sha. Kal kim? Ha, o'zi bitta kal bor. O'sha bilan tashlashayotganimda bitta bolaga so'kkandim. Asabi chiqqanga o'xshaydi. Ana bo'ldi, yo'q bo'lsin bunaqa uylar. Ochiqlikda yotganimiz yaxshi bo'ldi. Men buni ko'rmadim, menimcha, ana ko'zing. Mana bo'ldi. Ikkinchi kun tugayapti. Qanday baxt. Ha, mana kun ham botyapti. Ikkinchi kun ham o'tyapti. Ya nima qilyapsan, Joker? Nima qilyapsan? Nima balo qilyapsan? Nima qilyapsan? E, iya. Iya. What? Nima bu? Yangicha. Ha, bo'ldi, tushunarli. Mayli, ikkinchi kunni ham o'tkazdik. Va короче, endi dam olamiz, ketdik. Uchinchi kunga o'tamiz. Va nihoyat uchinchi kun. Va bugun biz uyni tugatamiz. To'g'rimi? Короче, uyni boshladik. Menga boya barcha kavla, nima chopgan taxtalaringni bera oldim. Ana u o'rtoqni buzib tashla. Va bu yerdan olsam bo'ladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta va beshta. Ana shunaqa daraxt chopib kel, beshta, короче, bir, ha, bitta o'tgan ekan o'zi bu yerdan. Bitta o'tib bunaqami yoki bundaymi? Bu? To'xta, uy quryapman, nima berilishini olyapman-da. Men buni buzib tashlaman, buni boshqa yerga yoki niholni. O'zingiz tur. Mayli, buzdim. Sen daraxt chopgin. 3, 4, 5 ta. Bunaqasiga sal kattaroq qilamiz. 1 blok, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11-dan qilamiz. Hali biz ovqat muammosini 10-dan qila qilamiz. Sandiqda ovqat bor. Ha, endi biz nima ekishimiz kerak? Nima? Non yetishtirishimiz kerak. 1, 2, 3, 4, 5. Va endi bu yog'iga. Mana shunday. Bitta, 2, 3, 4, 5. Bu yerda bu nima qilyapti? Bitta urug' bor bizda aytgancha. Kerak suvoqlarni sandiqqa solib qo'yaylik. Mana. Xo'sh, uyning berilishi tayyor. 2, 3, nechta? 3ta bu yog'iga 3ta bo'ldi, to'g'ri. Va normalniy. Daraxt olib kelyapsanmi? Uyni endi pastlarini belgilab chiqamiz, a? Mana bunday qilib, bunday. Yoki toshdan qilsammikan? Ha, yo'q, taxtadan qilamiz. Taxta baribir chiroyli. O, ikkita urug'. Yaxshi. Osmonga qara, chaqmoq chaqyapti. Chaqmoq? O'zi yomg'ir yetmayotgan yana chaqmoq ham. Qarab, boshingga ursin, o'lib ketgin shu chaqmoqdan-da, bitta yomondan qutulamiz. Короче, ish nima? Короче, O, umma qo'y. Qo'shtirnoq ichida Umirbek. Umurbeklarga jo'natib qo'yamiz. Shu bu uydan Umurbeklarga jo'natib qo'yamiz. Iya. Короче, butun Oo! Mana ko'ryapsizlarmi do'stlar, qanday chaqmoq uryapti. Shu Odilbekka ursa o'lib ketadi. Menga ursa sen yilab qolasan. Hechqisi yo'q, yolg'iz qolsam ham zerikmayman. Ruhing ko'rinar balki ko'zimga. Tayyor. Iya, serios? Buni qara, Joker. Bu oxir Netherda paydo bo'ladigan mutant cho'chqa bizlarda paydo bo'ldi. Mana buni qara, bu yoqqa kel, men tomonga kel. Hozir shu bitta kalla tashlaydi. Bu nima? Qanday mutatsiyaga uchradi bu cho'chqa? Ohay, yazik. Mana qarang, kim biladi do'stlar, cho'chqalar qanday qilib bunaqaga aylanadi? Chaqmoq ursami yoki yomg'irda o'zidan o'zi shunaqaga aylanadimi? Bu yoqqa kel, mana buni qara. Qulatib boray ketimdan. Ursama. Bu yoqqa Ay, ketimni olib boryapman. Urushaman. To'xtab tur, man o jinda. O! O! Jonga qara, man qara. Qanday? O'ldirma bechora. Oltin. Qani, qani, qani. Menda. Pastga ham tushdi miyda, maydasi. Короче, mayli, uyni quraylik. Meydasini ham hammasini oldim. Ho, yaxshi bo'pti qayta. Do'stlar, kim bilsa qanday qilib bunaqangi cho'chqalar bizlarni bu yerda paydo bo'lishi mumkin, shuni yozib qolsin. Qoch. Chopayotgan narsamga yopishasan. A, давай. Tun botdimi yoki hali kun tepadami? Короче, Joker tun botmabdimikan, 3-kun tugamabdimikan, uxlaylik. 3-kun tugagandir balki. O, tugabdi, uxlagan Joker bo'ldi. Hozir Dam olamiz. Bo'l, yomg'ir o'tsin, o'zi ezilib ketdim yomg'irda. Bugungi ishni ertaga qo'yma. Ye, bugungi ishingga ham boshqasiga ham mahki. Uxla. Hozir Go birabar TDM deydimi? Uxla, mayli bo'ldi, men tegmadim, sen ko'rmading. Iya, buzmamaydi yotoqni. O, mana shu yerdamidi? Давай uxladik. Va короче, men 3 kun orolda. O, mana tong ham otdi, yomg'ir ham tugadi va короче bitta videoga tugamabdi. Tugadi, tugadi. Короче, bitta videoga yetarli narsa qildik, to'g'rimi? Hmm. Va do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi ham chiqadi. Biz bu yerda 10 kun yashashimiz kerak. Короче, bugun 4-kun va hammaga ko'rishguncha xayr do'stlar. Sizlar bilan Shahriyor va Joker bo'ldi. Hammaga xayr. Shahriyor, bu yoqqa kel. Bu Ha, yoqqa nima, nima gap? kel. Hozir. Videoni to'xtatgandik-ku, nima Bu qilmoqchisan? yoqqa kel. Qani, qani nima? Mana buni qara. Qani nimani? Ha, ha. Ye. Endi shu narsa shartmidi? Короче, do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan Shahriyor va Joker bo'ldi. Xayr do'stlar.